Ertalabdan odam gavjum. Bozorga bemalol kelsalar bo'laveradi. Mana bu taraf Spenka bozori. Bu masjid atrofida mahalla bozori. O'sha оптом. Bu taraf ko'ylaklar. Tigrlarimiz yana chiqdi. Ana 56 bormi? Tigrlardan chiqdi. Bemalol 48 sizlar ana. aytaverasizlar. Birma bir yozib chiqamiz. Bitta bering, bir pachka. Tigrlardan chiqdi. Tigrlar 46 dan 52 gacha. Bo'ylari uzun-uzun ishlangan abaya fasonda. Bo'y bunaqa ishlanmagan bozordagi kalta bizga 1 metr 1.5 bo'ylari.